Undan Marg'ilonda nima bo'lyapti? Bepulga atir berib yuborishadi. Uka, nima qilyapsiz hozir? Aka, shu mashinani eslab boring, tilla parfyumni, shuni bizga отметка qilib story qo'yib berishsa, siz bilan menga obuna bo'lishsa. Shunday bepul atir berib yuboryapmiz, aka. Qarang. Hozir qarang, shuni yo'lda Aka, ketayotganda. Moskva aka. Buni bitta hidi. Aka, uylanmaganmisiz? Uylanasiz endi buni hidi. Aka, feromoni kuchli bo'ladi. Муженский, aka. Муженский. Ha. Ha. Aka, o'ta kuchli bu atirlarimiz, berak atirlarimiz. Hozir qarang, yo'lda ketayotib yo piyodada ketishayotsa, Story qo'yadi. Tillo parfyumni bitta videoga olishadi, story qo'yib obuna bo'lishadi. Bo'ldi. Aka, boshqa ish. Mana nomerlarni qaranglar, mana nomerda yaxshilab eslab qolinglar, mana 305 Tillo parfyum, Tillo parfyum bilan Farg'ona обзор iga obuna bo'lasizlar. Story qo'ysin, biz Story qo'yishadi. Biz отметка qilib story qo'ysalaring, bitta atir bepulga shuni olib ketasizlar. Yo'lda ketayotsanlar, mana akamizni ukamiz mana bitta uchrab qolsalar, сразу kelib kelib. Aka, olgan odamlarni mana yozishsa, haqqoniy qilyapmiz. Unaqa oldi qochdi gap emas. Hozirgi kungacha, aka, mana shunaqa atirlar 100 ta berdim. Story olib turib, storyasiga qo'yib obuna bo'lishadi, siz oldingizga kelishaveradi. Ha. Yo'lda Boshqa ko'rib do'konda qolsang beraman. kelishaveradi. Farqi yo'q. Do'stlar, bunaqasi qayerda bor? Faqat Marg'ilonda shu ukamiz boshlabdilar. Mana obuna bo'lishni unutmanglar. Bu videoni marg'ilonliklarga tezroq yuboringlar, ulgurib qolinglar. Ha aka, Nima deysiz? kelaverasizlar.